Beruniyning qoq markazindagi eski Dr. House binasining arendasi haqida bugun so'rashamiz. Maklerning asosiy vazifasi o'zina berilgan topshiriqni aniq va to'liq tushuntirib berish bo'ladi azizlar. Bugun shunga bizlar harakat qilamiz. Zdaniyamiz, ya'ni arendaga beriladi. Kirish koridorim shunday ko'rinishda, lestnitsalarga, xonalarga o'tib ketsa bo'ladi. Bu esa katta xonamiz. Hozircha zaniyaning ichida umuman svet yo'q, lekin iyalari polnisi yoqib beradi, muammo yo'q hech narsadan. Bu yerlarda gaz, svet, suvdan umuman muammo yo'q azizlar. Endi keyingi xonalarga o'tamiz. Sizlarga qisqaroq qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Ko'p xonamiz shunday razmerda bo'ladi. Buning перегородкаларni buzib kattaytirib olsangiz bo'ladi azizlar. Boshqa xonalarimizning razmeri xuddi shunday razmerda bo'ladi azizlar. Birinchi etajda ikkita sanuzellari mavjud va orqa tarafga chiqib ketish xotlari bor. U tarafida ham xonalari mavjud. Va birinchi etajimizning ikkinchi bo'limini o'tamiz azizlar. Orqa tarafga chiqib ketish xotimiz va bu tarafimizda o'zining oshxonasi mavjud. Polnisi hamma narsa kelib turibdi, gazi, qozoni, o'chog'i, xullas hamma narsasi bor. Va bu tarafini kas qilib ishlatsangiz ham bo'ladi ekan. Chunki xo'lga katta oynasi qarab turibdi. Va navbatdagi xonamiz bu ham katta zal hisoblanadi. Razmeri 6 ga 6 razmerda bo'ladi azizlar. Ikkita oynasi orqaga qarab turgan ekan. Va oshxonamizning oynasi ko'cha tarafga qarab turgan bo'ladi. Va ikkinchi etajni o'tadigan bo'lsak, lestnitsadan chiqishimiz bilan katta yana bir xonasi mavjud azizlar. 3 ta oynasi ko'cha tarafga qarab turgan bo'ladi, ya'ni kat ko'chaga qaragan bo'ladi va yana katta va uzun koridorimiz, o'zining sanuzellari bor. Bu tarafida ham, orqa tarafida ham sanuzellari mavjud. Zaniyamizda uchebniy sentrga yoki desatga yoki umumiy ovqatlanish shoxobchalaridan foydalansangiz bo'ladi azizlar. Balkim boshqa bir variantlaringiz bo'lsa, bemalol shaharning markazidagi katta zaniyamiz. Va xonalarni bir qator ko'rsatib chiqamiz. Bu katta xonalarimizdan biri. Bu xonalarimizni birinchi etajda ko'rdinglar, razmerlari bir xil va bu tarafimizda yana qo'shimcha 3 dona xonasi mavjud ekan. Deyarli barcha xonalarga do'stlar rakvinalar o'tib turibdi, ya'ni suv masalalari hal etilgan. Sanuzolga chiqib yurilmaydi. Ikkinchi etajimizning ikkinchi ko'rinishi bo'ladi azizlar. Bu tarafimizda ikkita xonalari mavjud. Razmerlari 3,5 ga 5 razmerda bo'ladi. Bu xonamizning ham razmeri xuddi shunday ko'rinishda. Va bu esa katta zalimiz ekan. Bu yerda menimcha direktorskiy xona qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Ya'ni ikkinchi etajda menimcha rahbarlar o'tiradigan joy bo'ladi. Uchinchi etajimiz ham shunday uzun koridorda bo'ladi va shunday xonalari mavjud. Xullas do'stlar, xonalarning razmeri deyarli 80% xona bir-biriga o'xshash. Katta xonalar ham bo'ladi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi etajlarda ko'rib chiqdinglar. Remontlari zo'r, o'zgartiraman desangiz, bemalol o'zingiz o'zgartirib, ishni boshlarsangiz bo'ladi azizlar. Hamma uslublari bor, hech narsasidan muammo yo'q. Svetni o'zlarimiz yoqib beramiz, undan ham muammo yo'q. Qalasangiz shartnoma asosida ham arendaga o'tirsangiz bo'ladi. Orqa oyog'imiz shunday ko'rinishda bo'ladi, anchagina katta. Aytib o'tgan bizneslarimga juda ham qulay keladigan lokatsiyada hamda razmerda bo'ladi azizlar. O'zining darvozalari bor. Asr to'yxonaga kirishingizda ertang mashina kirib chiqishda ham yoki stanka qilishda ham juda ham zo'r bo'ladi va oldi taraflarida ham stankalari mavjud. Do'stlar, endi shuncha so'yladim, narxi so'm detallari uchun bahasi oylik to'lov arendasi 50 million so'm aytib buni albatta kelishtirib beramiz. Birinchi etaj, ikkinchi etaj, uchinchi etajni alohidadan oladigan bo'lsangiz, birinchi etajda 25 million so'm, ikkinchi etaj 15 million so'm, uchinchi etaj esa 10 million so'mga beriladi do'stlar. Va ijara shartnomasi qilib ham ishlasak bo'ladi azizlar. Zaniyani ko'rdinglar, anchagina zo'r zaniya. Liboy narsa ishlasangiz, xudo xolasa katta masshtabli biznesda zo'r keladigan zaniyalardan birisi bo'ladi azizlar. Narxlarni albatta kelishamiz, kelib ko'ring, ustida so'rashamiz. To'liq ma'lumot uchun pastda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasiz va shunday kontentlarni o'tkazib yubormaslik uchun Beruniy uylarni azab bo'lib qolasiz. Bizlar 3-avgustgacha 50 ming obunachi bo'lishimiz kerak, sababi Kaminaning tug'ilgan kuni bo'ladi. Albatta podarkalarimiz bo'ladi. Bizlardan uzoqlashmanglar.